Avvalambor assalomu alaykum Limon Plus kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Biz bilan kanalimizga yana birga kelganingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar eng so'nggi modadagi chiroyli fasonda tikilgan Bishkek liboslaridir. Ushbu liboslar ko'rib turganingizdek bir-birini takrorlamaydigan chiroyli liboslardir. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, tortinmasdan biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.